do'stlar mana bugun bu darsimizda matematika ya'na 7 sinfning ikkinchi bilet savollariga ham yetib keldik ikkinchi bilet savollarining birinchisi tenglamalar sistemasini grafik usul yordamida yeching grafik usul degani bu grafikni chizish demakdir avval yrklarni topib olishimiz kerak yr teng yigirma olti minus besh yg bo'lingan yetti ikkinchisidan esa 7 y 62 6X, y teng oltmish minus olti x yrik teng olti x minus oltmish ikki bo'lingan yetti mana funksiyalarni ygrik bir bilan yigrik ikkini ham yasab oldik endi bularni har birini chizib chiqamiz e, birinchi jadval berib chiqamiz qiymatlarini ya'ni ygrikga va kga qiymatlab beramiz kga nol bergan vaqtimiz k edi mana bu yerda adashmovchilik bo'lib ketibdi iksga 0 bergan vaqtimiz birinchi tengsizligimiz 26 olti taqsim yettiga teng bo'ladi kga 1 bersak 3 bo'ladi yana birorta qiymat beraylik 1 bersak 3 bo'ladi 2 bersak 10 16 olti taqsim yetti shu uchta nuqta menimcha yetadi deb o'ylayman ikkinchisi x bilan ygrk ikkinchi mana bu y, Merhaba, y, y, ikincisini, y ikincisini, bir bo'lsa endi igrik ikkinchisini ko'rib chiqamiz nol bersam minus oltmish ikki taqsim yetti bir bersam minus ellik olti yetti ya'ni minus sakkiz ikki bersam minus ellik taqsim yetti mana ikkita funksiyani ham jadvallarini tuzib oldik endi buni grafigini chizishimiz qoldi xolos kni ya'ni birinchi funksiyani grafigi nolda yigirma oltiy taqsim yetti bu degani deyarli to'rt degani nolda 1, 2, 3, to'rt bo'lsa mana bu nuqta birda uch ikkida o'n olti taqsim yetti ya'na ikkida o'zi ikkita nuqta topsak o'sha bilan leninka orqali chizib yuborishimiz mumkin hozir leninkani olaman mana shu ikki nuqta orqali chizib yuborishimiz mumkin a mana birinchi rk birmiz funksiyani ko'rinishi mana shunaqa holatda bo'lib qoldi yigirma olti minus besh x bo'lingan yetti endi ikkinchi funksiyani chizamiz nolda minus oltmish ikki taqsim yetti nolda minus oltmish ikki taqsim yetti bu degani minus sakkizlardan yuqori degani minus bir

gnmzda ikkita nuqtani belgilab oldik nisbatan grafigimiz aniq bo'lmasligi mumkin chunki bizlarning chizadigan joyimiz oddiygina listdan a to'rt formatda chizyapmiz buni matematika daftarida chizsa aniqroq bo'ladi a o va bu chiziqni ham davom ettiramiz bizga mana shu yerdagi nuqta kerak qiymatlarini beraveraylik qan men menga mana bu yerda vaqt hokazo chunki chiqib ketyapti keling yetti sakkiz qiymatlarini berib ko'ramiz yettini bersak yetti karra olti qirq ikki yetti karoa olti minus yigirma minus yigirma taqsim yetti sakkiz bersam sakkiz kara olti qirq sakkiz minus o'n to'rt ikki minus ikki edibunisiga ham xuddi shu qiymatlarni beraman yetti karra bersam yetti karra besh o'ttiz besh yettiga besh o'ttiz besh minus to'qqiz e, taqsim yetti ikkinchisi 8 bersam minus qirq minus o'n minus ikki o'zi javob da mana bu yerda davom ettirgan taqdirmizda 8 nuqtada ikkiga kelar ekan ke ke ke. buni siz qog'ozda chizsangiz aniq topishingiz mumkin yana nuqtamiz sakkizu minus ikki ekan kesishga nuqtasi x va y ikkinchi masalaga misolga o'tamiz buni o'zi juda ham ko'p vaqtni olib yubordi lekin tushungan bo'lsangiz o'shanisi muhim ikkinchi savolni aytyapti yettinchi sinfning matematikasini ikkinchi biletida ikkinchi savolda bir ikki va uch raqamlari yordamida nechta turli xil ikki xonali son tuzish mumkin 2, 3. Bana bir ikki uch mana bu yerda bitta savoli turli ikki xonali degan so'z bor ikki xonali degan so'zni e'tibor berib qo'yasiz turli deyilgandan so'ng agar turli so'zi bo'lmasa uchning kvadratini olardik to'qqizta ikki xonali son tuzish mumkin der edik endi turli deyilganligi uchun n ko'paytirilgan n minus bir ko'paytirilgan n minus ikki va hokazo formula bilan ishlaymiz mana bu yerda ikkita ikkita xonali son tuzish mumkin deganligi uchun faqat ikkita holatni olamiz ya'ni n ko'paytirilgan n minus bir uch ko'paytirilgan uchdan bir narsa ikki teng oltita bu masalamizning javobi oltita turli xil ikki xonali son tuzish mumkin turli xil xil ikki xonali son tuzish mumkin menimcha hamma tushundi bizning kerakli javobimiz mana shu javob edi qolgan javoblarni ham javob hisobida olishingiz mumkin lekin ularda har qanday ikki xonali sonni tuzishingiz mumkin mana bu qanday tushunamiz masalan 33 ham chunki 3 va 3 raqamidan tuzilyapti 22 ham yoki 11 bir raqam sonlari ham ishtirok etadi uchinchi savolimiz tenglamani yeching

nimaga kelamiz 40 minus besh ko'paytirilgan uch ik minus yetti qo'shilgan 4 x qo'shilgan 17 yetti teng nol qavislarni ochib chiqamiz 40 minus ayru o'n besh qo'shilgan 35 chunki minus us bo'lib ochiladi qo'shilgan 4 x qo'shilgan 68 sakkiz teng nol ana endi minus o'n besh ex plyus x ix minus o'n bir exsni beradi plus qirqqa 35 ni qo'shsak 75, 75 yetmish 68 ni qo'shsak 143 yuz qirq uch teng nol minus o'n bir teng minus bir yuz qirq ximiz teng 13 ga. men og'zaki hisoblab qo'ya qoldim sizlar kalkulyator asosida hisoblaysizsizlar o'zlaringiz bilasizlar minus o' birga ikkiala tarafini ham bo'lib yubordim to'rtinchi savol ikki to'g'ri chiziqning kesishidan hosil bo'lgan burchaklardan biri o'ttiz gradus bo'lsa qolgan burchaklarni toping deyilibdi mana bu alfa o'ttiz gradus bo'lsa mana bu betta bu betta bu alfalarni toping bu betta bilan betta teng alfa bilan alfa teng demak bu ham o'ttiz gradus faqat bizda bettani topsak yetarli ekan alfa plyus bettamiz 180 gradus ekanligini bilamiz hmm. endi alfani o'rniga 30 gradusni qo'yamiz qo'shilgan betta teng 180 gradus bettamiz teng 150 gradus javob 150 gradus ya'ni bir javobni qanday yozishimizni aytib o'taman 30 gradus 150 gradus va 150 gradus deb javob yozsangiz to'g'ri hisoblanadi shun qolgan burchaklarni toping deyapti de. ikkita de bittani yozib oldik va bitta alfani yozdik bu masalani ham yechib o'tdik endi oxirgi 5 masalamiz qoldi ya'ni nima deyilayotganini shartni o'qib olamiz oldin 5 masala deb yozib olaylik to'g'ri burchak uchburchak bitta burchak 60 gradus to'g'ri burchakli uchburchak berilgan ekan mana shunaqa shakl bitta burchak 60 gradus ekan demak bunisi 30 gradusga teng bu 90 gradus endi gipotenuza va kichik katetining yig'indisi 52.8. kichik katet qaysi katet bo'ladi to'g'ri topdingiz mana bu bo'ladi a b C bo'lsa a a C ning yig'indisi 52.8 ekan uning kichik katetini toping ya'ni 2 ta a teng C degan formula ham mavjud ya'ni sni o'rniga 2 ta ni qo'yib yuboraman 3 ta a teng ellik ikkiyu sakkiz ani topamiz 1 yigirma ikki yetti olti o'n yetti butun ekan masalamiz yechildi javob ham o'n yetti butun olti bu eng kichik katet keyingi savollarni qoldirmasligingiz uchun bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang